Hurmatli YouTube olamining kuzatuvchilari, sizni eng yangi va eng qiziqarli o'yinlarni, eng shoh va kulguli sharhlar ila taqdim qilayotgan Fezod kanaliga taklif etamiz. YouTube'da yangi yo'nalishda kutilmagan sharhlar bilan ijod qilayotgan va e'tiboringizga turli xil qiziqarli o'yinlar havola qilayotgan mazkur kanal orqali siz o'zingiz istagan, shuningdek, umuman kutilmagan o'yinlarni chiroyli sharhlar orqali tomosha qilib, hordiq chiqarishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa har doimgiday rolik ostidan topasiz. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgiday siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga og'ir dardga chalingan bo'lsa-da, davlat tepasida bo'lgan prezidentlar haqidagi bir-biridan qiziqarli va bir-birini umuman takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Siz u bizga yaxshi ma'lumki, Sovet Ittifoqi Markaziy komitetining bosh kotibi hisoblangan Leonid Ilich Brejnev mazkur lavozimda 1964-yilning 14-oktyabr kunidan to bu olamni tark etgunga qadar aniq sanalarda 1982-yilning 10-noyabriga qadar ittifoqni idora qilgan. 1906-yilning 19-dekabr kuni Rossiya imperiyasida ishchi dehqon oilasida dunyoga kelgan Leonid Brejnev o'z faoliyatini aslida urushdan qaytgandan keyin 1946-yilning 30-avgust kunidan rahbar lavozimidan Ukrainada boshlagan. Kremlning eng ko'zga ko'ringan shifokorlarining qaydlariga yuzlanadigan bo'lsa, Leonid Brejnev 1974-yilda o'z boshidan bir emas, ikki marta yurak xuruji o'tkazadi. Shunday bo'lishiga qaramasdan u o'z lavozimida faoliyat ko'rsatishni davom ettiradi. Bundan tashqari Leonid Ilich leykamiyadan va suyak saratonidan ham aziyat chekkan. Bu ham uni davlat rahbarligidan iste'foga chiqishiga sabab bo'la olmagan. Shu boisdan u 1978-yildan keyingi umrini ko'pincha mamlakat hududidagi eng yaxshi sanatoriyalarda davolanish bilan o'tkazgan. 1982-yilning mart oyidan so'ng esa ittifoq qahramonining sog'lig'i juda og'irlasha boshlaydi. Bu esa uni 1982-yilning 10-noyabr kuni navbatdagi yurak xurujidan vafot etishiga sabab bo'ladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining 16-chi prezidenti sanalgan Abraham Lincoln nomi sizga juda yaxshi tanish, buni bilamiz. Mazkur prezident Qo'shma Shtatlar tarixida o'chmas iz qoldirgan shaxslardan hisoblanadi, bu ham sir emas. Uning hayotini bugungi kunda juda ko'pchilik Gollivud ijodkorlarining u haqida suratga olgan filmlari orqali ham biladi. Endi fakt. Abraham Lincoln Amerika Qo'shma Shtatlarini 1861-yilning 4-mart kunidan to 1865-yilning 15-apreliga qadar prezidenti bo'lgan. Uning joniga yaxshi eslasangiz kerak, Vashingtonda, teatrda 1865-yilning 14-aprel kuni aktyor Jon Uilks Buth suiqasd uyushtiradi va Abraham Lincoln oradan bir kun o'tib jon beradi. O'sha paytdagi Abraham Lincolnning shaxsiy vrachining ta'kidlashiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarning 16-chi prezidenti agar unga suiqasd qilishmaganda ham uzoq yashay olmaskan. Negaki, Abraham Lincoln aslida yoshligidan genetik dardga chalingan. Bu xastalik endokrin neoplaziya nomi ila atalib, unga chalingan kishining tanasini turli qismida shishlar paydo bo'ladi va o'sha shishlar kundan kunga bemorni umrini qisqartirib boradi. Lincoln bo'lsa, bu dardga yoshligidan chalingan bo'lishiga qaramay, davlat rahbar lavozimida o'z faoliyatini a'lo darajada davom ettirgan. 1947-yilning 14-dekabr kuni Braziliyaning Belo Horizonte shahrida tug'ilgan Dilma Vana Rousseff, bilmasangiz aytishimiz mumkin, Braziliya tarixidagi bugungi kunga qadar yagona ayol prezident sanaladi. U mazkur mamlakatni 2011-yilning 1-yanvar kunidan 2016-yilning 31-avgustiga qadar idora etgan. Braziliyaning 36-chi prezidentini, ya'ni Dilma Rousseffni, mamlakat parlamenti hozir eslatganimiz 2016-yilning 31-avgust kuni impeachment orqali taxtdan ag'dargan. Tushunadigan qilib aytganda, o'z lavozimidan ozod etgan Dilma Rousseff, e'tibor bering, 2009-yilda saratonga chalinadi va o'sha yili u kimyo terapiyasi qabul qilishga rozilik bildiradi.
2010-yilga kelib esa Dilma Rousseff yasama soch, ya'ni palik kiyishni boshlaydi. Shunday bo'lishiga qaramay, Dilma o'z nomzodini prezidentlikka qo'yib, tasavvur qiling, o'zi saratonga chalingan bo'lsa-da saylovda g'olib bo'lishga muvaffaq bo'ladi. Bu esa, aytmasak ham juda yaxshi bilasiz, har kimning ham qo'lidan keladigan ish emas. Ammo yana shunisi e'tiborga loyiqki, Dilma Rousseff mamlakat prezidenti bo'lgan yillarda o'z dardi haqida hech kimga og'iz ochmagan va uni hech kimga bildirmagan. Bugungi kunda Dilma Rousseffni saratonni yengish bo'yicha o'ta o'tkir muolajalar olayotganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, mavzuga xotima yesaymiz. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun yangi va kerakli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz kutgan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.